choyxonada o'tirib kunni kech bo'lganini bilmay qolibman. Endi uyga 3-4 so'm pul qilib, plastikdan naqd qilib bormasam, kampir mazgimga margat qiladi. Bu katta bankomatmi, tankomatmi degani. Ha, mana mana yerda bor ekan. Mana yerda o'g'lim. Ey, uka, menga qara chuka. Otaxon. Ya otang aylansin. Mana plastikimdan bir 4 so'm pul qilib bergan shetdan. Mana o'zi kelib o'tirgan paytida o'zi onog'im bilan kelib o'tirganda qara. Ol otaxon hozir. Sani uchratib qolganim ja yaxshi ish bo'ldi bolam. Bu biz zanglar bu anaqalarni biz tushunmasak pensionerlar bu mataxlarni. Endi bir shuni ko'rchi kecha pensiya tushdi deyuvdi. Qancha puli bor ekan? O'zi hozirgina. Bu nima kodi 65-66 bolam. Men bilan kampir yili romantiklik qilib qo'yib qo'yganmiz. Bu nima? 200 ming so'm bor ekan. Shoppingdan olim chuqurlar mana aldabdi kecha. Ha, ertaga boraman, ta'zirni berib qo'yman. Bo'pti endi shu borni yetib beraver, boram. Quruq qo'l bilan bormaymiz ku uyga. Bo'ldi, hozir man. Ye, mana dodam. Ye, umringdan baraka top bolam. 100 ming so'm. Ye, gapni o'zim. Mana plastikatamiz. Ha, rahmat bolam. Yaxshi ham san bor ekansan. Mayli bolam, illoyim menga o'xshab qariganda ham quyilmasdan yuraverga. Ahmoqcha. Ana endi 1 millionni olamiz. Bu yerdan sekin so'ramiz. Ketdik. Ya ana SMS ham keldi. Pul yechildi-da, qoyil. Yo, pray. Bir marta kelardi shekilligi odatda. Bu nima bo'ldi bu? Ey bolalarim, ey bolam. Yaxshi, menni o'qib berchi bu nimaga tilinglardi bu? Men tushunmadim. Bu hozir pul yechib berdingiz bakam. O'shanda SMS kelibdi hozir. Mana bir marta 200 ming yechibsiz-a? Ha? Undan keyin yana 1 million yechibsiz. Yaxshi bo'lishi mumkin. Masalan 200 ming pul yechdim xolos ichkari. Mana otam SMS kelibdi-ku. Ya, ya voy nomard. Voy kasofat kiydirib ketibdi-yu. Menga qaralaring. O'zing kelangan marozmenni cho'piga o'xshar ekansanlar. Agar menga o'xshab yeb qo'yish xohlamasalaring, ani bankomatmi, tankomatmi degan narsani kelangan o'rganib olaring. Tushundingmi? Sizlar ham o'rganib olinglar. Mana unaqa mashiniklarga plastik kartani bermanglar. Bo'lmasa menga o'xshab yeb qo'yasizlar.